Hazrati Umar Odil hojatxonaga kirsa, hojatxonada shaytonni ko'rgan ekanda, bir burchakda tiqilib o'tirgan ekanda, qo'lida qoshiqqa o'xshagan narsasi bor deydi. Ey shaytonilayin, nima qilib o'tiribsan bu yerda desa, hojatxonaga bosh kiyimsiz kirganlarni boshidan bavul qilib yuboraman. Hojatxonaga tupurganlarni tupugini yig'ib yuraman degan ekan. Nima qilasan yig'ib desa, umrini oxirigacha tupugini yig'aman. Dunyodan o'tar vaqtida inson chanqaydi. Chanqagan vaqtda suv talab qiladi. Suv talab qilganda mana suv bor, zamzam suv bor deb aldab, iymonni o'g'irlab, o'zini yiqqan tupukini yuziga sochaman degan ekanda. Astag'firulloh. Astag'firulloh azim. Shuning uchun jamoa, ko'pchilik, yaxshilar hojatxonaga kirganda tupurmanglar, so'zlamanglar, sigaret chekmanglar masalan. Ayniqsa bolalarimiz, yigitlarimiz adasidan, oyisidan bekitadida tualetda borib chekib o'tiradi. Tualet sigaret chekadigan joy emas. Tualetda nafaqat tez o'tirib, tez chiqib ketish kerak. O'tirib olib, sigaretni chekib, telefonni o'ynab o'tirmaslik kerak. Ota-onadan qo'rqib tualetda borib chekadigan yigitlarimiz.